shu zolim bo'lgan odamlarga bir eslatmaki, bu Alloh deb Robbim Alloh deganligi uchun olib borib qamab, urib 18 yillab, 20 yillab ularni qamab, farzandlari bu yoqda tirik yetim bo'lib yurib, oilasi beva bo'lib yurib, ya'ni qamaganda ham shu darajada qiyinchilikdaki, odam eshitib hayron qolasan, nimaga bunchalik? Agar ko'p jinoyatchi ekan mayli, ayting terrorchi ekan shu. Terrorchi bo'lsa olib borib qamadi, bo'ldi. Shu o'z haligida nimadan o'zini ozodligidan mahrum bo'ldi. Shunda qiyinchilik kolonida qamoqda yotibdi. Lekin buni ustiga ustak yana yoniga bir qamaydigan odamlarni qo'yib qo'yish. Agar bir badanini qochmoqchi bo'lsa ham qo'l ko'tarib izn so'raydi, badanimni qochlasam maylimi deb. Yotgan joyda bu yoqdan bu yoqqa og'darilmoqchi bo'lsa ham izn so'raydi, og'darilsam maylimi deb. Yani bu odamni xayoliga kelmagan darajada zulmlarni o'ylab topib qilgan. Bunaqangi odamlarga Allohning la'nati bo'ladi. Allohning la'nati bo'lsin bu odamlarga, zulmni qilgan, bunga ishtirok etgan odamlarning hammasiga. Zolim zulmdagi Allohning sunnati albatta ulardan o'ch oladi. Bu ishni qilgan odamlar kattasidan kichigigacha, bu ishni salla desa kalla olib kelayotgan xodimlarigacha Alloh taolo bulardan o'ch oladi. Uni farzandida, o'zida albatta Alloh taolo dunyoni o'zida inshaalloh ko'rsatadi hammasiga. Hech qachon zolim bo'lgan odamlarni ishlaridan Alloh g'ofil qoldi deb o'ylamang deyapti. Xotirjam bo'ling. Faqatgina Allohning sunnati shuki, innama yuakhiruhum liyawmin tashkhasu fihi al-absar. Qiyomat kuniga bularni kechiktirib turibdi. Qiyomat bor, hisob-kitob bor. Alloh taolo albatta ulardan o'ch oladi. Shuning uchun ham, ya'ni bu xulosamiz shuki, Allohdan so'rashimiz kerak ekanki, biz zolim bo'lib qolmaylik, nima bo'lsa ham. Bu dunyo hammadan o'tadi, yaxshidan ham o'tadi, yomondan ham o'tadi. Zolim ham o'tib ketadi. Mana qancha zolim bo'lgan, mana Lenin, Stalin, uni yonida turganlar, qancha g'oya egalari, katta shunday bir hegemon katta davlat rahbarlari nima bo'ldi? Hammasi ketdi. Hammasi ketdi. Bundan uni yonida turgan ularning xizmatchilari, o'sha laychalari xushomat qilib yurgan hammasi ketadi ham. Allohning oldiga borib, Alloh taoloning oldida har bir qilgan ishiga inson javob beradi. Bitta mushuk uchun do'zaxga kirdi dedi bir ayol. Bir mushukni qamab qo'ydi. Unga ovqat bermadi, suv bermadi, qamab qo'yib ochidan o'ldi, u do'zaxga kirdi. Endi musulmon odam Allohning do'stini qamagan. Ya'ni nima uchun? Qur'on o'qitgani uchun, Allohning kalomini o'qitgani uchun qamab, uni urib shuncha yillar zulm qilish uni. Yana ba'zan eshitasiz, birovga bir narsa 5 yil, 6 yil oldin kimgadir bir da'vatni tashlab yuborgani uchun 5 yil, 6 yilga qamab o'ryapti hozir. Nima uchun desa, o'shani tashlab yuborganligi uchun. Uni bu yoqdagi onasi, farzandlari qarovsiz qolib ketyapti. Shu bitta masalan shuni tashlab yuborgani uchun shuncha jazo berish kerakmi? Shunchalik katta jazo berish kerakmi bu mantiq? Bu yoqda qancha faxsh ishlar, qancha bu yoqda giyohvandlik nimalari, qancha poraxo'rlik, qancha ishlar bu yerda urchib yotibdi. Jamiyat bu yerda qurtlab yotibdi. Xuddi ularning nimasi tayyorlangani Alloh bilan urushsin, Allohning diniga qarshi kurash, bularning hammasini qurut yo'qot deyilganiga o'xshab. Lekin xotirjam bo'lsin, bu Allohning dini bilan kurashayotgan odam albatta mag'lub bo'ladi. Xayoldan chiqarsa bu narsani yo'qotaman degan narsani. Uni ota-bolalari ham yo'qotolmagan, u ham yo'qotolmaydi. O'zi yo'qib ketadi. Alloh albatta o'ch oladi. Shuning uchun mazlum odamlar zulmga chidash kerak va ayni paytda duoibat qilish kerak. Duoibat qilish ham o'sha zulmni sunnat nimalaridan biri, zulmni fiqhidan biri. Zolimni duoibat qilish kerak. Alloh taolo halok qilsin deb. Birimiz bo'lmasa birimiz duomiz ijobat bo'ladi. Oqvohlar yetib boradi. Mana hozir bo'layotgan yong'inlar, bu azoblar kimnidir duosidir shu narsa. Alloh qodir zot, hech kim bu narsani oldida turib qani qaytarsinchi? Qaytara olmaydi. Hali bu halvo bu. Alloh taolo bir olov, masalan, bundan boshqa narsa Madian qavmini shunday olov bilan kuydirib o'rganiga o'xshab, hozir bularning uyini kuydiryapti. O'zi hammasini kuydirib, odam bilan kuydirishga qodir Alloh taolo. Millionlagan odamni umuman qoldirmay yo'qotib yuborishga qodir Alloh taolo. Shuning uchun ham bu ogohlantirishki, ko'zlaringni ochinglar degani. Bu mansab, bu boylik, bu narsa hammasi o'tib ketadi.
o'sha bir qishloqda yashab, xalqni ichida yashab, o'nib o'sgan, o'sha millatni odami bo'lgan va xatna qilingan u ham, ertaga o'lsa uni ham o'ligini shu masjidga olib kelayotgan odamlardan chiqib olib shu mansabda nima qilganiga misli ko'rilmagan darajada zulm qilyapti odamlarga. Misli ko'rilmagan darajada. Bu insoniyat bu narsaga hech aniq qilinmaydi. Hech nimaga to'g'ri, tirnoqlarini sug'urib olishi masalan. Aytadi shu tuflilarimni, botinkalarimni bosib bir aylantirsa, oyoqda tirnog'i pirt chiqib ketaveradi, oddiy. Shuncha, u oddiy narsa. Oddiy narsa. O'lsa, o'ldi deb turib bir qog'oz nima qilib, seni o'liming bitta qog'oz, mana shu qog'oz to'ldirishga menga mehnat bo'ladi deydi bular. Shunchalik darajada oddiy, seni o'limingni hech kim orqangdan so'rayotganing yo'q. Xotirjam bo'lsa, uni so'rayotgani bor, Alloh bor uning orqasida. Alloh bor, u Alloh taolo ulardan albatta o'ch oladi. Ularni o'zlarida ham, farzandlarida ham Alloh taolo ko'rsatsin o'zini oyatlarini. Alloh ularni halok qilsin hammasini. Bu darajada musulmonlarga zulm qilib, musulmonlarning ustidan chiqib olib turib, erta-yu kech yillab bu darajada zolim bo'lgan odamlar albatta Alloh taolo bulardan o'ch oladi va doim musulmon odam duoda bo'lishi kerakki, Alloh o'ch olsin, ularni halok qilsin. Qattiq azobni ko'rmaguncha bularning qalbi ochilmas ekan. Bularga qancha ogohlantirishlar, qancha narsa bo'ldi. Nima yomonlik ko'rdi musulmon kishi tarafdan, musulmonlar tarafdan? Senga ro'mol o'ragan ayolni ro'moli nima yomonlik qilyapti senga? Vijdon erkinligi, din erkinligi degan narsalar bor. Dunyoda yo'q bo'lgan narsalar musulmonman degan joylarda bo'lganiga odamni shunchalik darajada asab o'ynaydi. Bir ish hamma joyda nima qilingan, shu ta'limda islom ta'limini yo'qotish kerak, Qur'on o'qishni yo'qotish kerak, ro'mol o'rashni yo'qotish kerak, diniy da'vatlarni yo'qotish kerak, qilishga chiqolmagandek xuddi. Bu albatta bu narsa deganiki Alloh bilan kurashyapti degani. Alloh bilan kurashdimi, oqibati nima bo'lishini kuting endi. Bu yerda musulmonlar tahajjudlarda, vitr namozlarida, qiyomlarda turib duo qilish kerak. Alloh taolo o'zi halok qilsin, Alloh o'zini oyatlarini, mo'jizalarini ko'rsatsin ularda. Alloh qodir zot. Allohga bitta gap bilan Alloh taolo bu desa bo'lib ketadi hammasi. Faqatgina bu sinov, mu'minlar bunga sabr qiladi, lekin Alloh taoloning azobi hech qachon unda kelmaydi degan xotirjam bo'lmanglar deyapti.